barchaga Uzlife TV kanalining tomoshabinlari. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun biz sizlarga Maftuna Xolmurodova haqida ma'lumot beramiz. Marhamat, tomosha qiling. Videorolikni boshlashdan oldin sizlarga doimgidek omad sovg'asini tavsiya etamiz. Siz uyda o'tirgan holda sport o'yinlarini kuzatib, aqlingiz orqali pul yutib olishingiz mumkin. Agarda Uzlife TV promo kodini kiritsangiz, omadingiz kelib qolsa, 100 dollargacha bonus pullarni qo'lga kiritasiz. Omad sovg'asiga kirish manzilini esa kommentariyada qoldiramiz. Kiring, omadingizni sinab ko'ring. Maftuna Xolmurodova 1996-yilning 31-avgust sanasida Andijonda tavallud topgan. Oilada 3 kishi, onasi va akasi bor. Andijon viloyati Andijon tumanida 14-maktabni o'qigan va Andijon moliya iqtisodiyot kollejini tamomlagan. So'ng Toshkent san'at va madaniyat oliygohining musiqali teatr aktyorlik bo'limini tamomlagan. Yoshligida Andijonda, keyin Turkiyada, hozir Toshkentda istiqomat qiladi. Ijodkorimizning birinchi roli aktyor shouda qatnashgan. Aristokratlar jamoasining a'zosi. 2020-yilda Aristokratlar jamoasining konserti bo'ldi. O'zbek aktrisalaridan Dilnoza Kubayeva va Ra'no Shodiyeva yoqadi. Xonandalardan Ozoda Nursaidova, Yulduz Usmon va Sevara Nazarxon Yulduz Turdiyevani yoqtiradi. Orzulari onasi va akasining orzusini amalga oshirish. Butun dunyo taniydigan eng suygan aktrisa va xonanda bo'lish. Barcha qizlar kabi yaxshi va san'atiga qarshilik qilmaydigan xonadonga kelin bo'lib tushishdi. Ijodkorimizni san'atiga omad tilagan holda bugungi videomizga yakun yasaymiz. Video qanday bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan Uzlife TV kanali. Okay, men bilan hayoting okay, hammasi bo'ladi okay. Yo'g'i seni sevaman yorim. Okay. Bayram bilan. You're the get soldier, jozing your virus. Take yourself off, but this is your pop, back in the saddle. You know for life, air was bolting. You know this is the way this goes, this is over. Yeah.